Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Inson uning qadri, shani eng oliy qadriyat. Har bir inson o'zining xavfsizligi, hayotda emin-erkin yashashi uchun harakat qiladi va intiladi. Bugun Fatimaxon ko'rsatuvimizni bir oz boshqacha rusumda olib borsak, ya'ni fikrlar qarama-qarshiligi ustun bo'lsin-u, bizning studiyamizga tashrif buyurgan ekspertlarimiz ana shu fikrlarda yangilagan, ana shu raqamlar ortida turgan muhit bo'lsin. Shunga nisbatan o'zlarini xolis fikrlarini bildirsalar. Maqsad esa bitta, jamiyatdagi salbiy oqibatlarni, illatlarni yo'q qilish. To'g'ri aytasiz. Chunki har bir fuqaro, xoh u erkak bo'lsin, xoh u ayol bo'lsin, yosh u qari bo'lsin, har bir inson o'zini har tomonlama muhofaza etilgan deb his qilishi bu eng birlamchi vazifadir. Zeroki bugun mamlakatimiz bo'ylab har bir hududda, shaharlarda, tumanlarda xavfsiz shahar konsepsiyasi amalga oshirilayotgan bir paytda biz bugun barcha fuqarolarni, xavfsizliklarini, xotirjamliklarini ta'minlashga barcha kuchlarimizni safarbar qilishimiz kerak bo'ladi. Demak, ko'rsatuvimizning mavzusini yuqoridan anglagan bo'lsangiz, xavfsiz shahar konsepsiyasi umuman yoshlarimizni bugungi kunda o'zlarini tutishlari, tarbiya odob va jamiyatda vujudga kelgan ayrim illatlar to'g'risida suhbatlashamiz. Boshladik. Marhamat. Birinchi ekspertlar guruhi a'zolari bilan tanishtirib o'tamiz. Oybek Mannonov, Toshkent shahar prokuraturasi o'ta og'ir jinoyatlarni tergov qilish bo'limi boshlig'i. Nuriddin Erkaboyev, Toshkent shahar davlat soliq boshqarmasi kameral nazorat bo'limi boshlig'i o'rinbosari. Hamda Abdulbosit Qodirjonov, Toshkent shahar Chilonzor tumani ichki ishlar organlarining faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi voyaga yetmagan va yoshlar masalasi bo'yicha katta inspektor. Oqil Ahror Xo'jayev, Toshkent shahar sanitariya epidemiologiya nazorati markazi vrach epidemiologi. Dilbar Hajjayeva, Toshkent shahridagi Hamid Olimjon mahalla fuqarolar yig'ini raisi. Sanjar Qurbonov, O'zbekiston zamonaviy besh kurash federatsiyasi bosh kotibi. Dilshod aka, bir ma'lumotni keltirib o'tmasak bo'lmaydi. Bugungi kunda Toshkent shahrining o'zida 37 ta yirik xo'jalik yurituvchi subyektlar, ya'ni tungi klub, kafe va barlar mavjud ekan. Lekin ularning hammasida ham tartib-qoida, qonunlar me'yoridami? Keling, demak, aynan shu mavzu bo'yicha bugun nafaqat tungi klublardagi yoki katta yirik kafelardagi bo'layotgan vaziyatlar, ularni bugun soliqlar oldida, to'g'rirog'i davlatga to'lanadigan majburiy yig'inlarni o'z vaqtida to'layotlarmi degan savoldan boshlaylik. Bugun mana 37 ta yirik kafe, restoran va klublar mavjud deb aytdik. Ana shulardagi vaziyat qanday bugun? Yaqin kunlarda Toshkent shahar davlat soliq boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan nazorat tadbirlari natijasida xo'jalik yurituvchi subyektlarda tushumlarni o'z vaqtida bank muassasalariga topshirilishi tahlil qilinganda bularda amaldagi tushum haqiqatda bank muassasa 4 barobargacha kamaytirib topshirilayotganligi o'rtacha aniqlandi. Buning natijasida ko'p miqdorda o'sha soliqlarni o'z vaqtida to'lanmagan o'rtacha hisobda bir 6 oylik faoliyati davomida 4 martagacha kamaytirib ko'rsatgan, to'g'rimi? Yo'q, bir kun masalan o'tkazilgan tadbirda aniqlangan summani, kunlik summani chiqqan farqini masalan 6 oyga masalan xuddi shunaqa tushum bo'ladi deb hisoblaganda 6 oyga ko'paytirib 6 oy davomida haqiqatda hisobotlarida ko'rsatilgan tushumlar bilan solishtirilganda 4 barobargacha tushum kamaytirib ko'rsatilganligi tahlil natijasida aniqlandi. O'z navbatida bu kichkina mablag'ni tashkil qilmaydi. Tabiiyki. Tabii. Endi yuqorida mana tomoshabinlarimizga aytdik, aynan shu ijtimoiy tarmoqlarda bugungi kunda muhokama qilinayotgan juda bir salbiy mavzu to'g'risida fikr yuritamiz dedik. U ham bo'lsa, mana yaqinda Toshkent shahrining Yunusobod tumanida joylashgan Aurum 898 tungi klubi eshigi oldida yuz bergan mudhish jinoyat to'g'risida uni ko'proq detallariga to'xtalishni istardik. Ana endi shuning uchun biz Oybek akamni ham chaqirganmiz. Mana bugungi kunda aynan ushbu boshqarma tomonidan mazkur voqea tahlil qilinyapti. Aytingchi Oybek aka, umuman tergov jarayonlari, tergovda aniqlangan voqeliklar nimalardan iborat bo'ldi? Haqiqatan ham 2018-yil 8-avgust kuni taxminan 23:45larda Yunusobod tumani Abdulla Qodiriy ko'chasi 1A uy manzilida joylashgan shu
Аурум 898 кафесіге 1993 жылда туылган Кенжеев Жамшит өзінің 3 нафар ортақларымнан дам алыш үшін келген. Шу пайтты клубты норасми рәвіште ішлеп келе өткен қорықшылар томанынан текшірілгенде оны алды да пычақ барлыға анықланген. Шу сабабли оны клубке кіріч рад етілген. Шыннан соң ұланың ортасыда өзір ағзаке ва кейінчәлік мүшләшіш жанжал үзге кеген. Жанжал нәтижесіде шу бірінші Кенжеев Жамшит ікі нафар қорықчылар бұ Мұрзаев ва Ильясов ларге өзі білан олып кеген пычақ білан танжыра қат еткізген. Ұндан соң қорықчылар Кенжеев Жамшитті еқтіп, еқткенден соң Қылычев қорықчы бірнече бар оны Яндығы пычағымлан, оны көкірек қысмыға, қарын қысмыларыға, баш қысмыға қанжара қат еткізген. Камалыддинов қорықчы бұ Кенжаевнің шу дұмба қысмыға екі маратабы қанжара қат еткізген. Ондан ташқа, яны екі нафар қорықчы өзларының яндыларды болген тақтали биталарымлан қанжара қат еткізген. Бұл қолет бойынша Ташкен шағар прокуратурасы өтағыр жүнетілен тергеу қылыш болымы томанынан дарқал жүнет кодексінің 97-ші моддасы бірінші қысымы, яғни қастан адам өлдіріш дейф өдәлінген қаракетлер бойынша жүнетші қозатылген. Қазірді жүнетші бойынша 3 нафар шағыс қамақ қалынген, яғни бұл қастан адам өлдіргенлігі ва безуарлік жүнетлер садыр қылгенлігі қолеті бойынша. Тергу давам еттірілмақты. Барча дархал өткізіліш лазым бөген, кетшіктір болмастан өткізіліш лазым бөген, хама тергу қаракетлі өткізілген. Жинайтшы бөйтші ашой дәлілер, видео язулар, хамасы олынген, олар көзден кетшірілген. Айнықсы о видео язулардагі болып өткен холет хронологик тарзда көзден кетшіріліп, айнан кімге қандай танжары қат еткізгерлі холетлар хамасыға анықлы кертілген. Хазырды енді бұл тергу екіні бойынша қар бір шақсының, қар бір шу жанжалды іштірек еткен шақсының қаракетлерге құқи бұқа берілді. Ва оның қаракеті жүнет көріксін қайсы моддасымен малекеланышы асаласы қалқылынады. Юқарды әйткен әсіміз, бекарге аваламар сөзіні сізден башламайдік. Мана шу бектілген маблақ торысты башланды. Әгер маблақ бектілмегенде еді, айна шу нарасми іштен құрықшылар елленмеген болады. Ва о құрықшылар адді тілді жон қылып айтадыған мұсек бейсбол таяқшасы дейміз. Бейсбол не бейді. Хоп, адді таяқша деп айтайлік. Шумылан құралленмеген болады ва ташланмеген болады. Ана енді савал келеді. Умума, фұқарамлан фұқараның ортасыға болады өткен мұнасыбатты ортаға мәне соғық құрал аралашты. Қарайынды, бекарге мен бұларға үзленмедім. Авалан бар, салықтан яшырылген маблақ евазіге елленген құрықшылар. Әне шу құрықшылар таманындан қылынген, енді бұны өзіні-өзі мұхафаз едіп қысаплашып білмеймін. Бәлкім тоғыры болар, бәлкім натор болар, бұл бақалаш менге қавалы емес. Ама лекен көріп тұрген вазиятымыз, еткен, еқілген ва пычақланген шақсыға, яна оның үстінен таяқ, яны бейсбол таяқшасы деймізі, ұмылам яна ұрып, зарба еткізіп, яна 2-3 мәтті ойақ мұлам зарба берешіні, өзі инсанға қос болмаға жақат болса керек. Адамгершілікті де тоғыр кемейді. Менім чем, шуағы болса керек. Тағым білмадым. Сіз топы тоғыр фікірдесіз. Бұл қалатты жүдейін вақшайаны қатты қаракет қылынген, қорқчылы томанданам. Бұны қымай әдіп әм бұлып өмейді. Қанунчілігімізді, ішқынанген, Өзбекистан Республикасы қанунчілігі дімін қалат көрсәт өтілмеген. Хатта ке шақс фұқар алайым, өзін-өзі қымай қылыш үшінем, өшетті белгіленген мейарлары бар. Ішкішілер өргінлері, қадымлары болады ма? Қызмат фаалетті де бөген шақс бөсейім, өз қызмат вазифасыны бәжәріш фаалетті де, Үнге қарама қаршылық көрсетілсі, қаршылық көрсетілсі, үші қаршылық көрсеткен шақсыға қам қанучілік белгіленген, үнге жауапкерлігі бар. Бұл халетті әгер фұқараларымыз, яны үші қорықшы қадымларымыз, үші тәртіп қойданы, яны қанучілікден, өзіні қымай қылыш, екі кімге қанақанге қатты қаракет садыр етсі, өзіге қам фұқараға қам зарар еткізмәсілігіні білгенді, бұл халетке чейін етібармаген болардыг. Абылбастеке, өз ұмыман, мәне шы кафе, барлар, түнгі клублардаге, қорқылаш қызмады да ішілі үші қызматчылар үшін әм, қандайдар ішкі тартып қойдалар ма, мейарлар бар ма? Мәне, мысал тарихасыда, қазір құрматлы прокурорымызды өттілі, әмі қалетті, бәрчі қорқчыларымыз норасми шақсылы болген,
norasmiy ravishda yollangan xodimlar bo'lgan. Barchasi muqaddam yoki hozir kunda ham muntazam ravishda sport bilan shug'ullanib yetgan sportmenlar bo'lgan. O'sha qo'riqchilar sababki vaziyatni tinchlantirib turish uchun yollangan bo'lgandir balkin. Lekin uli tomonidan boyiga yana yetib o'tganimda norasmiy yoki mas'uliyati belgilab qo'yilmaganligi sababli xizmat vazifasi to'liq bo'lmaganligi yoki xizmat vazifasi belgilanmaganlik sababli o'ziga qanday majburiyat va qanday vazifasi borligini bilmaganligi sababli shunaqa mutxit holatgacha yetib bordi. Lekin bu mas'uliyatdan ozod qilmaydi menimcha, faqatgina mana shu misolning o'zi. To'pa to'g'ri. Hech qaysi bir shaxsni bu holatda mas'uliyatdan ozod qilgan bo'lmaydi. Qarang, siz hozir yuqorida aytib o'tdingiz, sportchilar dedingiz. Avvalambor bo'lib o'tgan voqelikda ham biz ham bitta sportchimizni ko'ramiz va yonlanganlar ham sportchilar. Bunda menimcha chamasi 1-2 oy oldin, Nurali aka, menimcha 1-2 oy oldin xuddi shunday bir voqea yuz berdi. Bu ham sportchi bilan bo'ldi. Shunday emasmi? To'g'ri aytasiz. 2018-yil 20-iyun kuni soat taxminan 9:21 Yunusobod tumani Amir Temur ko'chasida joylashgan Aurum 898 binosi oldida 1987-yilda tug'ilgan Xanturayev Murod Madusmanovich jamiyatni yurishtirish odob-axloqiga rioya qilmasdan 1991-yilda tug'ilgan Teshebayev Furqat To'lqin o'g'lining tanasini turli sohalariga tan jarohati yetkazib, o'zida bo'lgan pichoq bilan tan jarohati yetkazgan, voqea joyidan yashiringan. 22-iyun kuni Murod Xanturayevga ayb e'lon qilib, ehtiyot chorasi qamoqqa olingan. Hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Qarang, har ikki holatda ham sportchilarda pichoq bo'lgan. Sanjar aka, sport bilan shug'ullanish balkim kerak emasdir. Har holda sportchilar qo'lda pichoq olib yurishadigan bo'lsa, o'zi umuman sportni bosh mezoni birinchi sportga qadam qo'ygan odamga nima deb o'rgatiladi? O'zingni himoya qilishing uchun ertaga sport orqali agarda yurt va vatan shonini himoya qilib bayrog'ini yuqori ko'rsatsang, bu bir fazilat, bu seni noming ham aynan shu tarixlarga bitiladi deb o'rgatishadimi va yoxud kuch bor, aql kerak emas, bemalol. Qanday buni tushunish mumkin? Bu 8-avgust kuni bo'lgan voqea hamma sport ahliga biz sohamizga qora dog' bo'ldi desak ham bo'ladi. Bunga bosh tashkilotlarimiz ham o'z nimasini, aks sadosini ko'rsatib, munosabatini bildirdi. 14-avgust kuni Milliy Olimpiya Qo'mitasi bosh kotibi boshchiligida profilaktik yig'ilish tashkil etildi. Aynan shu masalalar ko'rib chiqildi, kamchiliklar o'rganildi. Jamshid Kenjayev terma jamoa a'zosi bo'lgan. Qandaydir o'rtada bu uzilishlar bor. Shu masalalar ham ko'tarildi, sportchilarni tashlab qo'ymaslik, o'rtada uzilishlar bo'lmasligi uchun. Uzilish deganda sportdan chetlagan holatlarini nazarda tutyapsizmi? Qandaydir misol uchun sportchida pasayish bo'lishi mumkin, natijalarda shunda terma jamoadan uzoqda qolishi mumkin, yoki qaysidir klubda shug'ullanmasligi mumkin, shunda qandaydir bo'sh vaqt bo'lib qoladi. Shunaqa nimaga yo'l qo'ymaslik uchun. Shunaqa jarayonlarda nazorat kimning bo'yinda bo'ladi? Bu endi misol uchun hozir trenerni gruppasida turmagan bo'lsa, javobgarlik faqat o'zida qoladi. Shaxsni o'zida qoladi. O'zida qoladi. Nima bo'lsa qat'i nazar Sanjar aka, buni oqlab bo'lmaydigan vaziyatda. Kelinglar, pafosdan qochamiz. Mana ham shu yuqori so'zidan qochiydi. Oddiy bir o'zbek o'g'loni. Xudo inom etgan kuchimiz bor, aqlimiz, farosatimiz bor. Nahotki jondan aziz bo'lgan haqiqiy o'zimizni jonimiz. Endi o'zimizdan aziz bo'lmaymiz-ku, baribir. Eng aziz bo'lgan narsamiz jonda. Jondan azizimiz yo'q bizni. Shu narsani arzimagan narsaga tikib oxir-oqibatda bir ahmoq o'lim topishga o'zimizga achinmasak. Sport ahli emas, bir erkaklar nomidan gapiryapman. Nahotki erkak kishiga o'zi shaniga ham to'g'ri kelsa, sportchiga, men qolganini qo'yavering. U matematikaga gapirayotganim yo'qmi, boshqa sportchi o'ziga menimcha og'riq bo'lsa kerak bu. Endi nima deyishim mumkin? Eng hayron qoldiradigan tarafi, yakak kurash sport turidan chiqqan bola, misol uchun o'ziga kuchiga ishonadi, to'g'rimi? Albatta. Shug'ullangan. Baquvvat. Baquvvat. Lekin yonida oshxona pichog'ini o'zi bilan olib yuribdi. Bu insonni hayron qoldiradi. Nima deydi? Jismonan, ruhan kamchiligi bo'lgan insondan kuchingiz mumkin-da, lekin sportchidan shunaqa holat kelib chiqishi kishida tajub qoldiradi. Tajub. Dilbar aka,
Hamid Olimjon maydonini hududida ham tungi klub mavjud. Umuman mana shu voqea bo'lib o'tgan klub ham sizning mahallangizdan uncha uzoq joylashmagan. Mana shu kabi masalalarni mohiyatan ko'raylik. Ildizi negizi nimaga borib taqalyapti? Siz kuzatgansiz menimcha tungi klublarni. Mana bizada tungi klub nima desam ekan, bir qavatli uylarning o'rtasiga joylashgan. Kechalar shunda bo'lganki, odamlarga keldik, ketdilar, yoqmagan. Chiqib o'zlarini fikrlarini aytishgan, yoqmasa ham. Lekin odamlarni, mahallani har doim qo'l ostida bo'lgan shu klub. Qarab turganmiz biz. Bizada bunaqa fojia bo'lmagan. Hali iloyim bo'lmasin ham. Chunki bunga mahalla qarab turishi kerak. Yonidagi odamlar jonini kuydirish kerak. Chunki o'sha yerda yosh farzandlari bor, o'g'il qizlari bor, xavfsizlik xodimlari bor. Mana uchastka nazirlari bor, mahallada sardorlar bor. Hukumatimiz tomonidan sardorlarga oylik beriladi. Yomon oylik emas, oilasini boqsa bo'ladi. Lekin bu fojiaga nuqta qo'yish kerak. Bunaqa xatti-harakatlargacha jamoa qarash kerak, mahalla ham qarash kerak. Bitta militsiya xodimiga yoki prokuror xodimiga yoki nalogiga yuklab qo'yish kerak emas. Bu ish bilan jamoa shug'ullanish kerak. Opa, bu yerda ham faqatgina tungi klubni ayblash fikrdan 100% yiroqman. Shaxsan men chunki tungi klub o'zini faoliyatini yo'lga qo'ygan. Ular ham kerak jamiyatimiz uchun. Bu yerda menimcha ayb shaxslarning, fuqarolarning o'zi, o'zini tutish madaniyatida. Ana shu o'rinda bir narsa aynan oqil akamga yuzlanaman. Oqil aka, bugungi kunda insonni tovush qabul qilish me'yorlari bor. Ya'ni tovushni qandaydir yurakka ta'sir qiluvchi omillari bor. Endi bu yerda chegarasi har xil qo'yilganda, masalan, uchun ishlatiladigan apparatura bor, ishlatiladigan musiqa jihozlari bor, xonani akustikasi bor, hamma inobat qilinadi. Bizda shunda qilingan me'yor deyilganki, qanaqa to'yxona, klublar, shunga o'xshagan joylar, ya'ni ular ish davomida hosil qilayotgan tovush balandligi me'yorlangan. 6 gacha bir me'yor, 10dan keyin bir me'yor. Shu me'yordan oshish kerak emas. 8dan keyin bir me'yor beriladi. Ya'ni 40 desibeldan oshuv tungi paytda 40 desibel oshuv shovqin tebranish odamni salomatiga salbiy ta'sir qiladi. Ayniqsa agardaki uni ruhiy kasallik bo'lsa, uni 2 barobar nima qilish mumkin. Keyin bolalarni uxlashiga, bolalarni uxlashiga ham salbiy ta'sir etadi. Ko'pincha biz me'yor chiqarilgan narsada shuni aytiladiki, to'yxonalar, katta kichikli qarab turib, sport zallari, lekin gimnastika zallari, trenajyor zallari, basseynlar, oliy mashqlarga o'xshagan narsalarni o'zini aholi yashab turgan hududdan chegirlangan me'yor bor. Sanitariya zashitni zona, ya'ni himoya zonasi. Shu himoya zonasi nimaga beriladi? Beriladiki, shu joydan hosil bo'layotgan tovushmi, tebranishmi, changmi shu himoya zonasidan tashqariga aholiga ta'sir qilmaydi degan. Aksariyat holatda bizda ko'pincha tashkil qilayotgan narsalar sanitar himoya zonasiga e'tibor berilmagan holatda olib boriladi. Biz mana shu masala bo'yicha o'rganish o'tkazdik. Aksariyat rivojlangan, aynan urg'uni to'g'ri beryapman, rivojlangan davlatlarda tungi vaqtda ishlaydigan klublar faoliyati me'yorga solingan. Ular klassifikatsiya qilingan. Ya'ni qaysi joy klub deb ataladi? Qaysi joy tamaddixona, yemakxona va yoxud faqatgina o'yin o'ynash makon manzili deb ataladi. Afsuski, bizda ana shu tungi klub nomi bilan har bir narsani qorishtirib tashlayapti. O'zi keyin kategoriyaga ajratib ko'raylik. Tungi klub nima o'zi? Tungi klub nima deyiladi? Mana oldingi sayoz davrida olganimizda esir nolisi diskoteka deyilardi. Bu kelib o'ynaydigan, ya'ni raqs uchun maydon. Keyinchalik bu diskoteka rivojlandi, taraqqiy qilib hozir klubga aylandi. Keyin tungi klub degani nima? Tungi klub degani nima o'zi? Bu yerda odam yig'ilib birga, ya'ni hammasakdoshlar, fikrdoshlar, do'stlar gaplashish, xolasi o'yinga tushish yoki biror-bir narsadan shug'ullanish. Lekin keyinchalik klubni shunda bo'lib ketdiki, bizda hozir Toshkentda aralashib ketdi. Restoran ham, kafe ham, klub ham aralashib ketdi.
Akıbatı ne oldu? Restoran yanıda, bitti işi denkken, podvalıda, neçin öküm. Kulçu öyleşedi. Restoranla oturadı, maza kılıp içedi, kayıp hoşken neyken, kütüngü kult kıradı. Otta, onge teyceyel kıladı, onge teyceyel kıladı, cancel çıkardı. Ne tür cancel çıkardı? Lekin bunu tartıbı bu için, misal için, çet memleketlerde kulpladı, tüngü kulpladı, fakat gene berladı. Spiritli içimliyle miyorlandı. 50 gram miyordu beradı. Yok ki her kıl yengil spiritli kaktirli kılınladı. Napitkiyle başka. İ yengil bir zunda taylandı avukatlı beriladı. Biz de bakalım ki restoran kıtışıken. Otur oladı de o şey kulp bozdu avukat. Kabab, kozan, kabab. Hemen arası. Ana onaki. Meyveler, mikser. Уже не мог быть кем-то. Он мог быть вот таким, не говоря, там уже чеграсен был масса, миллиард был масса. Спиртный, и чем не коп из самого пальца. Миллиард. Не мог быть кем-то. Альбатта. Джанжел мог кем-то. Джанжел мог быть да, а халин тинчили узлада. А у нас какие стосан, как сбоген вакия боюче. Клуб кен спатан. Канака вазет юзеки келде. Канака дар чара колан алдема. Азада тирго удамда, айнан клуб rahbarlar tomonidan, misol uchun bu shaxslar norasmiy ravishda ishlatganlik holatiga baho beriladi. Baho beriladi, ularga norasmiy ravishda oylik berganlik holatlari, ya'ni bu shaxslar mehnat qonunchiligi bo'yicha bu klubda ishlamaydi. Ya'ni og'zaki shartnomaga asosan konvert usulida oylik olib kelishgan. U qismiga huquqiy baho beriladi. Ya'ni ularga bita ishlatish yoki pichoq ishlatish vakolatini rahbariyatga berganmi yo'qmi degan masala turibdi. У бойче тиру харакетлар ўтказилди. Чора масаласи ҳақида гапирсак, яъни биз жиноят учун тергов қиламиз. Якуни бойче жазо масаласи суд томонидан берилади. Тергов якуни бойче қонуний қарор қабул қилиб, ўзимиздан фикримиз шу, ҳозирда мисол учун гапирадиган бўлсак, шу қасдан ўлдирилганлик ҳолати бойче 4 нафар шахсга қамоқ ҳукми чорасини қўлланган. Бу ҳуқуқни муҳофаза қилувчи органлар, яъни шаҳар прокуратурасi томонидан муносабат, яъни тергов давомида бажарилган иш. Hozir qolgan shaxslarni aniqlab, ularni ham harakatiga baho berish masalasi turibdi. Aynan shu masala bo'yicha ochiq yuzlanaman. Bugungi kunda bizga shu kabi qo'riqlash xizmati xodimlari deylik, hozircha kerakmi aslida? Agar o'zlarini mana shunday tutadigan bo'lsalar, bizda bir tajriba bo'ldi-ku. Bu kabi tungi klublar faoliyat yuritayotgan bir paytda shaxsiy qo'riqlash xizmatlari faoliyatlari bundan bir 3 yilcha avval cheklangan edi faoliyat. Ana shu yerda Ichki ishlar vazirligining maxsus qo'riqlash xizmati zimmasiga yuklatildi. Ana o'sha paytda vaziyat boshqacharoq edi. Balkim Ichki ishlar vazirligining tizimidagi mana shu vaziyat o'rganib chiqilar. Balkim shu tomonlama yondashish kerakdir. Haqiqatdan ham taxminan 3 yilcha avval shaxsiy qo'riqlash tashkilotlari yo'q qilinib, ularni tartib qoidaga solish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi qoshidagi qo'riqlash xizmatiga fuqarolarni, ya'ni rasmiy ravishda ulardan psixologik imtihonlarni o'tkazib, jismoniy imtihonlardan va boshqa imtihonlardan o'tkazish natijasida shu sohaga to'g'ri keladigan shaxs deb topilgandan so'nggina ularga o'sha mas'uliyat cheklangan jamiyatlarda yokida qo'riqlanishi lozim bo'lgan korxona tashkilotlariga qo'riqlash xizmati ostidagi oldingi security, ya'ni qo'riqlash xodimlari qilib olindi. Ularga o'sha hozir kunda maxsus vositalar berilgan, fanarofada dubinka. Agarda o'sha qo'riqlanayotgan tashkilotga yoki korxonaga yoki chegaralangan joyga, zonaga deb aytdilar, kimdir norasmiy ravishda kirishga harakat qilsa, o'sha shaxs oldin ogohlantirib, keyin o'sha belgilangan maxsus o'zini himoya qilish va dubinka deyapsiz, ya'ni qo'lda ushlaguvchi rezina tayoqcha. Rezina tayoqcha. Rezina tayoqcha. Yana bir e'tiborimizni tortadigan jihat. Rezina tayoqcha. Rezina tayoq. Taxta bitasi emas, beysbol bitasi maxsus dubdan ishlangan, yoki emandan ishlangan yog'och emas u. U rezina. To'g'ri. Uni o'ziga yarasha tan jarohati yetkazadi, lekin tan jarohati yetkazish oqibatida u shaxsi sog'lig'iga zarar yetkazadigan emas. Unda ham o'sha maxsus Ichki ishlar vazirligining buyruqlari asosida belgilangan tartibda qayerga o'sha jarohat yetkazish ko'rsatib o'tilgan.
Яни кирип келаётган шахсни металл детектор мосламаси бор. Ўша суқ қуролларини аниқлавчи мосламалар. Металл детектор деилади. Ўша мосламадан фойдаланилганда уни текшириш ҳам керак эмас ёнини. Сабабки фуқарони конституция ҳуқуқини паймол қилиш ҳам керак эмас бу ерда. Мана шуни айтмоқчи эдим. Айнан шахс эркинлиги кафолатланади. Tushunyapsizmi? Endi faraz qiling, ishing tegib turgan, mayli, har birimiz o'zimiz uchun shug'ullanamiz, seksiyalarga boramiz, sportni u yoki bu tur bilan mashg'ulmiz, ammo lekin baribir o'sha maxsus tayyorgarlikdan o'tgan ruhiy, psixologik va jismoniy tayyorgarlikka ega bo'lgan qo'riqchi nuqtai nazardan yondashilgan bo'lsa, menimcha har tomondan xavfsiz demoqchisiz. Va kafolatlangan. Har holda kelgan mijozni urib netib yurmaydi demoqchiman-da. Mana shu o'rinda bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqalgan bir fikr mavjud. Shu kabi mayda gaplarni ko'tarib chiqaverasizlarmi? Bundan boshqa mavzu qolmayapti deb kechirasizlar. Inson shaxsi, erkinligi, xavfsizligi, yana bir marta qaytarib aytaman. Insonning shaxsi, uni xavfsizligi va daxlsizligini ta'minlamas ekanmiz, taraqqiyot haqida gapirgan gapimiz bekor bo'ladi. Avval shu xavfsizlikni ta'minlab qo'yish kerak. O'sha internetni bir u yoqda o'tirib divan orqali munosabatini bildirayotgan ba'zi bir balkim yoshdir u, balkimdir yosh kattadir bir narsani tushunib olish kerak. Bir jon ketgani uchun bu muhokama maydoniga chiqmadi masala. Bugungi kunda ertaga mana shu kabi qo'rqchilar tomonidan birov kaltaklanmaydi va yoxud oddiy yemakxonada, ko'chada, transportdan, yo'ldan o'tishda va yoxud mahallangizda shu kabi holatga duchor bo'lmaysiz degan kafolat hech kimda yo'q. Mana shu narsalarni oldini olish o'zimiz tushunib yetishimiz kerak. Fuqarolik nuqtai nazaridan xavfsizligimiz o'zimizning qo'limizda, to'g'ri. Ammo lekin kuch ishlatayotgan odamlarga nisbatan ham qonuniy chora va me'yorlar bo'lishi kerak-ku axir. Nahotki kuchi bor odamni kuchi yo'q odamga nisbatan. Men bu avrim 898 to'g'risidagi voqelikni nuqtai nazardan emas. Sportchi bo'lsa va yoxud qayerdadir tanishi bo'lsa, unga bu biron bir ustunlik beradimi? Urishi va yoxud kasalxonaga yo'llashi mumkinmi? Bu qanchalik adolatdan bo'ladi? Shundayki, aynan mana shu bo'lgan voqea birinchi hodisa deb kim kafolat bera oladi? Bugungacha bunday hodisalar juda ham ko'p bo'lgan. Faqat buning ijtimoiy tarmoqda juda ham tomoshabinlarni ko'p to'plagani, tarqab ketgani, ko'payib ketganini o'sha sportchi
mashhur el orasida mashhur bo'lgani uchun sportchidan tashqari o'zi bezorlan o'zi bor. Shuni aytaman. Asosiysi. Mana hozir ko'z voqea shunday bo'ldiki, SMIga chiqib hammaga chiqib ketdi. Chiqmaydigani qancha? Hozirgi paytda shu klubga kelayotgan, klubda ishlayotganlarni o'zini saviyasini ko'tarish kerak. To'g'ri aytasiz. Bundan oldingi voqealarni eslaylik. 1 yil 2 yil avval Barovskiy tibbiyot kollejida, Barovskiy nomidagi tibbiyot kollejida bitta yosh, hattoki voyaga yetmagan yigitni o'zini kollejdagi kurzochilar tomonidan yoki o'zidan katta kurzochilar tomonidan kaltaklanib o'ldirilgani yoki undan keyin yuridik kollejda 3 kurzoch, ya'ni 2 kurzoch birga bo'lib turib, bir yigitga bilan janjallashish oqibatida haligi yigit pichoq tutib olgan. Pichoqbozlik bo'lgan. Shu holatlarni oldini olish maqsadida rahbariyatimiz tomonidan bizga juda ham qo'limizni yechib berishdi. Ya'ni boy yetmaganlarni o'sha ta'lim muassasasiga belgilangan jihozlardan, o'quv qurollaridan tashqari belgilanmagan, hattoki sotuv telefonlarni ham faqatgina o'sha internetda emas, oddiy telefondan foydalanishga uydagilar bilan muloqot qilish uchun. Telefonda qayerdasan, o'qishdan chiqib ketyapman, o'qish keldim deb ota-onasiga ma'lumot berib qo'yish uchun foydalanish uchun ruxsat berildi. O'sha boyga holatlarni SMIga tarqatilib ketilishi yoki syomkalarga chiqib ketishini oldini olish maqsadida ham bu yerda har xil holatlar bo'ladi, o'qituvchilarga nisbatan ta'sir choralarini ham o'tkazmaslik. Ya'ni bir maqolimiz bor, o'zbek xalqini ustoz otangdek ulug' yoki otangdan ham ulug' deymiz. To'g'ri, to'g'ri. Shuning uchun shunaqa holatlarni oldini olish maqsadida ota-onalarning mas'uliyatini oshirish, ularga farzandlari boshqacha o'zi ko'rinib, ko'chada qanaqa yurganligini aniqlab ko'rsatib berish uchun yoshlar ittifoqi, hokimiyat vakillari, jamoat vakillari, ichki ishlar organlari xodimlari bilan birgalikda o'sha o'quv muassasalarida, ta'lim muassasalarida reydlar o'tkazdi. Reydlar natijasi ancha munchagina o'quvchilarimizni tartibga solishga erishildi. Ya'ni o'sha bir gal tamaki mahsulot ko'tarib kelayotgan o'quvchilarimiz ham aniqlandi. Pichoq o'z yonidan chiqqan o'quvchilarga ham pakka nega kerak ta'lim muassasasiga? Savol qo'yilganda topib oldim. Yo'lda kelayotgan topib oldim. Topib olsa nega tashib yormading? Senga ne gereği var? Shunaqa holatlarni oldini olish maqsadida qolganlar uchun profilaktik ishlar olib borilishi natijasida qolganlarga bu dars bo'lib, anchagina jinoyatchilikni kamayishiga erishildi. Asosiy jinoyatchilik shu yoshlarimiz, voyaga yetmaganlarimiz tomonidan sodir etilayotganligi uchun tahlillar natijasi haqiqatan ham uyushmagan yoshlar deb aytilyapti-ku, ko'p foizlarni. Aynan shu uyushmagan yoshlar tomonidan amalga oshirilyapti degan bir fikrlar bor, to'g'rimi shu? Endi to'g'ri, agarda inson kun bo'yi ishlab charchoq natijasida, charchash natijasida yana bunaqangi tungi klublarga har kim ham kuchi ham yoki sabri ham yetmaydi deb o'ylaydi. Xohishi ham bo'lmasa kerak. Xohishi ham bo'lmaydi. Sababki tezroq odamda vaqt ham bo'lmaydi. To'g'ri, tezroq uyimga, oilamga yetib olay, kechki ovqatimni yeydi, voqliroq yotib, ertalabki to'yib uxlab, yana ishga borishim kerak degan fikrda maqsadi bor odamda albatta ertangi kunga bo'lgan ishonch ham mavjud, to'g'rimi? Men 1990-94 yillar davomida shahar kengashining deputati bo'lganman. O'shanda ham shunaqa holatlar bo'lgan edi. Aynan shu Yunusobod tumanidami, menimcha shu bozor atrofida. Men deputat sifatida borib, o'sha guruhimiz bilan tungi klubning rahbarlari bilan gaplashdik, o'sha mahalla faollari raislari bilan gaplashdik. Oxir oqibatda o'sha narsa yo'q qilishga erishildi. Savol tug'iladi. Nima endi bizni milliy urf-odatlarimiz, an'analarimiz toptalib olgan holatni kuzatib turib, shu tungi klub o'zi kerakmi bizga? Har bir inson o'zini musulmonman degan, men fuqaroman, men insonman degan odam hech qachon bunaqa bema'ni ishlarni qilmaydi. Kim qiladi? Buni demak, ozgina pul topib, o'zligini yo'qotib qo'ygan odam yoki qing'ir yo'llar bilan topgan tekinxo'rlar borishi mumkin. Ma'naviy yetuk odam u yoqqa bormaydi. O'sha tungi klubdagi odamlar, bolalar, qizlar, yoshlar, o'shaning egalari, o'shadagi jinoyat sodir qilganlar hammasi qatta yashaydi, mahallada yashaydi. Mana shu holatlar bizada mahallada e'tibordan kam chetda qolayotganini buni guvohi bo'lib turibmiz. Hammaki masalaga bir tomondan yondoshish qanchalik to'g'ri deb o'ylaysiz? Masalan, ana shu tungi klublar daromadidan davlatga soliq to'layapti. Ikkinchidan, tungi klub kerakmi deyapsiz? Agar kerak bo'lmasa shuncha olomon tungi klubdagi qayerdan kelyapti?
kerak bo'lmasa. Ma'naviyatga bog'lash qanchalik to'g'ri? Yo, bu yerda endi o'zi tushunarli edi. Bizda faqat tungi klubda faqat o'zimizning mahalliy aholi emas, turistlar ham tashrif buyurishadi tungi klublarga. Bizni ota bobolarimizdan qolgan meros, urf-odat an'analarimizdan ushlashimiz kerak ekan. Demak, qattadir bizga tarbiyalanibda bo'shliq paydo qilib qo'ydik. Demak, mahallada bizga asosiy e'tiborni ko'proq bizga mahalladagi tarbiyaviy ishlar qaratishimiz kerak. Mahallada ish olib borish albatta mana shu jinoyat sodir bo'lgandan keyin odamlarni xayoliga kelmagandir. Bungacha ham qilinishi mumkin edi mahallada ish olib borish. Kechki klublar deydi, to'g'ri. Kechki klublar qilindi. Lekin kechki klublarga endi bizlarning mahallamizdagi mehmonlar ko'p keladi yurtimizga. Yurtimizga kelganda biz kimdan kamchiligimiz bor deb mana klubni ochdik. Endi hamma narsani ham ichki ishlarga buyurish kerak emas. Ichki ishlar faqat qarash kerak emas. Shunda hozir klublarni mutlaq yopish tarafdorimizmi? Yo'q, yo'q. Unaqa demayman. Shundaymi? Tartibga solish kerak. Tartibga solish kerak. Bu yerda yoshlar qo'mitasi katta rol o'ynash kerak. Ittifoqqa hozir. Ittifoqqa. Agar shular shu yetakchi bo'lib, shu tartib keltirsa, shu klublarni ishlash tartibi rejimini joyiga keltirish. Me'yor yo'q, nizom yo'q demoqchisiz, to'g'rimi? Me'yor ham, nizom ham yo'q, tartib ham yo'q. Shuni tartibga keltirib, shuni nizom qilib, bu ko'proq o'tta yoshlar bug'i uchun yoshlar qo'mitasi shunga yetakchi bo'lish kerak. Yoshlar shuni yetakchisi bo'lib, shu deb o'tgan narsaga e'tibor bermasa, prokuratura ham, nizom militsiya xodimi ham, boshqasi ham boshini urib devorga ursin, yorib tashlasin. Biror narsa erishishga qiyin bo'ladi. Nima deganda? Tushundim. Demak, yoshlar ittifoqi bosh bo'lib o'zini javobgarligi zonasi deymiz. Hududi bo'lgan yoshlar bilan aniq va manzilli ishlamasa, u yoshlarni ikkiga bo'linishiga olib keladi. Ya'ni kim uyushgan, uyushmagan, uyushgan yoshlar bilan ishlash oson, ular bilan ishlash har tomonlama qulay bo'lgan, uyushmagan yoshlarni ichiga kirib borish, ular bilan ishlash har doim qiyinlik vujudga keltirgan, to'g'rimi? Ana endi bizning yana ekspertimiz bor, marhamat. Men o'zim mahallamdan kelib chiqqan holda aytmoqchiman, men mahallamda restoranlar bilan klublar bor. Bitta narsani ma'lumchi sal esidan chiqarishingiz kerak emas. Klub deganda uni me'yori bo'lish kerak. Hozir restoranlar ham klubga o'tgan. Endi qarang, mana Time degan klubimiz ochildi, kechki klubimiz. Bu juda ham madaniyatli. Bu yerga ko'pincha chet ellik keladi bizda. Yozilib kelishadi. Keyin eshigining tagida aytganingizdek, o'sha pulki ulangan qo'riqchilar bor. O'sha qo'riqchilarning boshlig'i nima deydi, oldin ishlab ketgan, hozirgi nafaqadi o'sha Yunusobod tumanidan tergov bo'limi boshlig'i o'sha yerda unaqa qo'riqchilarga boshliq bo'lib ishlaydilar. Bu yerda kelayotgan odamlar 21 yoshdan yuqorisini qabul qilishadi. Yoshlarni kirgizilmaydi. Keyin o'tta o'ziga yarasha kiyim boshi, usti o'sha odamlarni yozilishiga qarab qabul qilinadi. Endi shu mahallamizda tag'in bor kafe restoranlarim kechasi bilan ishlaydi, o'tki bemalol yoshlar ham kiradi, kattalar ham kiradi. Bu yerda hech qanaqa me'yor yo'q. Bu o'sha Jiguli kafe ham mana, Bochka degan kafe ham bor. O'sha yerga bemalol odamlar kiradi, o'sha yerda to'polon bo'ladi. Lekin mana shu Time 1 yildan beri ishlayotgan bo'lsa, o'sha chet ellarga moslab qurilgan, o'sha sharoiti, o'sha ko'rinishi, o'sha yozilib kirilishi, o'tki haqiqatda kirsangiz estetika degan narsa bor. Unaqasi ham bor. Ularni ham yo'q qilishingiz mumkin emas. Prezidentimiz nima aytyaptilar? Chet ellik kelsin deyaptilar. Mana o'zingizdek odamlar ham chet elga boramiz, to'g'rimi? Kechasi qoringiz ochsa kafelar ishlamaydi ko'p joyda. Restoranlar ishlamaydi. Qatkadir borib o'tirgingiz keladi, yo'q, qulamingiz joyingizda, to'g'rimi? To'g'ri. U ham bor narsa. O'shaning uchun bu narsa ham kerak, lekin me'yori kerak. Klub dedimi? Klubdagi qilib qo'yish shart. Kecha o'tgan kuni mahallamizda shu to'polon boshlangandan keyin 11 gacha ruxsat berildi hamma joyda ishlash, to'g'rimi? Endi 10:30 o'sha ichki ishlarimiz kelyapti-da, restoranimizdan odamlarni urib olib chiqib ketishyapti. Qani, mana o'sha anaqada ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib ketdi shu narsa. Tarqalib ketdi, o'sha yerda o'tirgan yosh bolali ayollar ham o'tirgan ekan, endi tug'ilgan kun qilishgandir, bir narsa qilgandir, kirgan shu yerga. Shu yerda urib, o'sha DJ-ni, povarlarini, ofitsiantlarni urib qo'lini qayirib olib chiqib ketishyapti avtobusga, bosishdi, o'sha o'tirgan odamlarni ham bosib ketishyapti. Men bir misol aytaman, sholi ko'rmaysiz bo'lmaydi. Bundan oldin bir ayolni, hattoki Samarqand viloyatida katta qo'rg'on tumanida ichki ishlar organlari mansabdor shaxsini yechintirib ko'chaga haydab, shu faoliyatini suiiste'mol qilgan holati ham bo'lgandi. Bu holat bo'yicha tegishli tartib choralar ko'rildi. Boyga aytganimdek, sholi ko'rmaysiz bo'lmaydi. Qonunni yaxshi bilgan inson o'zini himoya qila oladi.
Qonunni bilmagan inson qonunni o'zini himoya qilish yoki xizmat vazifasidan chegaralanishi yoki vazifasi nimadan belgilangan bilmagandan keyin o'sha chegarasidan chiqib ketish ehtimoli bor. Lekin opa aytayaptilarki, fuqarolarga o'sha o'tirgan mijozlarga nisbatan kuch ishlatib olib chiqib ketilyapti ichki ishlar xodimlari tomonidan, to'g'rimi opa? Shunday dedingiz adashmasam. Men hozir shu yerda bir aniqlik kiritib o'tsam, shu holatdan keyin mana mana shu Aurum 898 Aurum 898 tungi klubdan keyin ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib ketdi bu narsa. Ko'rsangiz ham bo'ladi. Ijtimoiy tarmoqlarda bor bu narsa. O'sha kameraga olingan narsalar hammasi chiqib ketdi. Mana shu holat soat 23:00 dan keyin tartibga solingandan keyin tungi klub bo'ladimi, kafe, restoranmi 23:00 dan keyin faoliyatini cheklash qo'yilgandan keyin ichki ishlar organlari hamda jamoatchilik vakillari yordamida o'sha klublarni o'z vaqtida yopishda amaliy yordam berish maqsadida ogohlantirib belgilab o'tish kerak. Tartib intizom bo'yicha bu rahbarga belgilangan chora. Agarda o'sha shaxs xatti-harakat sodir etmasa, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 194-chi va 195-chi moddalari bor. Bu ichki ishlar militsiya xodimlarini, maxsus xizmat xodimlarini xizmat vazifalarini bajarmaslik, bu talablar, qonun talablari va hokimiyat vakillarining qonun talablariga bo'ysunmaslik degan tartib qoidasi bor. Shu holat bo'yicha ma'muriy javobgarlik tartibida rahbarlarga yoki mansabdor shaxslarga nisbatan chora tadbirlari belgilangan. Balkim xizmat vakolatlarini oshirib yuborish holatlari ham. Bu qonunchiligimiz qanday qaraydi bunga? Haqiqatan ham ijtimoiy tarmoqlarda shu videolar tarqalganini ko'rdik. Prokuratura organlari nazorat tartibida buni hammasini nazorat qilib bormoqda. Bu holat bo'yicha huquqni muhofaza qiluvchi idoralar xodimlariga nisbatan xizmat tekshiruvi tayinlangan. Hozirda xizmat tekshiruvi o'tkazilyapti. Natijalari ko'ra hali kim aybdorligi masalasi ko'rib chiqiladi. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan har bir ma'lumot tahlil qilinadi. Tahlil faqatgina fuqarolar tomonidan emas, balkim huquqni muhofaza qiluvchi idoralar tomonidan ham tahlil qilinib, shunga nazorat tartibida huquqiy baho beriladi. Demak, bundan kelib chiqishimiz mumkin, ijtimoiy tarmoqlar qaysidir ma'noda jamiyatdagi illatlarni yomon salbiy vaziyatlarni oldini olish uchun ham xizmat qilmoqda bugungi kunda. To'ppa-to'g'ri. Bugungi kunda huquqni muhofaza qiluvchi organlar mutlaqo shaffoflikka intilmoqdalar. Fuqarolardan kelib tushayotgan arizalarni, fuqarolar tomonidan yo'llanayotgan savollarni o'z vaqtida va o'sha huquqiy kvalifikatsiya deymiz-ku, uni huquqiy me'yorlarga mos ravishda baholashga va uni yechimini topishga intilayotganlarni va uni uddasidan chiqayotganlarni o'zi ham albatta bugun bo'layotgan o'zgarishlarni natijadorligidan darakdir. Marhamat. Qaror chiqdi. 11 dan keyin yopilsin. Yopilgandan keyin fuqarolar har biri bu ong, madaniyat yopilgandan keyin sekin turib ketish kerak. Ular ichib olgan, mast holatda bo'lgan. Ular qarshilik bildirgan, men shunaqa deb o'ylayman. Iltimosga chiqishmagan. Yopilsa ular qarshi chiqargan bo'lishi mumkin. 10:30 dan keyin ko'chadagi yemakxonada o'tirib o'zini taom yeyishini va yoxud damini davom ettirmaydi degan fikrdasiz. Albatta, albatta. Klublar bizga to'g'ri kelamikin qadriyatlarimizga? Bizga kerakmi shu? Turistlar borsin. Choyxonalarimiz bor, kunduzgi kafelarimiz bor, madaniyatlarimizni ko'rsin. Mani fikrim shu. Xavfsiz joyda inson o'zini xavfsiz deb bilgandan keyin xorijdan ham mehmonlar keladi. Albatta. To'g'rimi? Xorijdan mehmon kelsa-yu, mamlakat janjalni ko'rib tursa, tungi klub bo'ldi. Qaysi keyingi xorijdagi mehmon ikkinchi sherigiga yetadi o'rtog'iga. O'tga borsam, meni ham pichoqlab qo'yishi mumkin ekan. Shu yerda shunaqa janjallar bo'lar ekan degan fikrda o'sha xorijdan kelgan mehmonlar ham qochish ehtimoli bor. Lekin bizda turistlarni qochiradigan faqat tungi klubda bo'lgan voqea emas. Yo'q, to'ppa to'g'ri. Sizga bir savol nima qilmoqchi edim-da, oxirgi yillarda misol uchun ana shu jinoyatlar kamayganmi, ko'paygan? Mana? Kamaygan. Albatta kamaygan. Shu narsada o'ylanadi kishi, oxirgi vaqtlarda bu ijtimoiy tarmoq juda ham rivojlanib ketganidan xuddiki odamlarda shunaqa kayfiyat paydo bo'ldi. Jinoyat naborot ko'payib ketgan deb o'ylayapti. Keragidan ortiq bo'lib ketdi. Bu faqatgina ijtimoiy tarmoqdagi faollik sababi. Sanjar aka, sizga boshqa fikrni aytaymi? Jurnalist sifatida aytaman. Men ijtimoiy tarmoqda taxminan 15 minutda bo'lib o'tgan 740 ga yaqin kommentariya, endi u hammasini o'qib olmadim.
avvalan bor. Shunaqa faolki aytaman, bu odamlar shuncha vaqtni, shuncha munosabat bilishni, shuncha g'azabni qayerdan topishadi? Biz ayol erkak demasa, erkak ayol demasa, yosh qari demasa, qari yosh demasa, o'rtaga tushgan qozonning ichida voy, shunaqa gaplar bo'ladiki, endi eng yomonini aytaymi? So'kishadi. Ijtimoiy tarmoqlarda bugungi kunda udum bo'layotgan narsa voqelikning bir qismini eshitishadi-da, hatto mana bizning gapimizdan ham bir iqtibosni olishadi-da, shuncha gaplarni gapirishadiki, yo tepasini ko'rishmaydi, yo pastiga qiziqishmaydi. Xuddi shunday, mana ijtimoiy tarmoq ikkita narsa qo'ysangiz, O'zbekistonda jinoyatchilik ko'payib ketibdi degan darru mishmishga. Endi shu masalada mana oxirgi vaqtlarda eshityapmiz, qaynona kelin qaynonasini pichoqlabdi yoki ota o'g'lini pichoqlabdi yo bolta bilan chopibdi. Bunaqa narsalar misol uchun eshityapmiz u hayron qolyapmizda. Organ xodimlari bilan shuni shu masalada gaplashganimda bu narsalar oldin ham yuz bergan, bo'lib turgan, lekin eshitmaganmiz. Men simini ko'raman deyman, telegramni yuborishadi. Shu o'tgan odammi aytaman, u bu odam yoki odam emasmi deyman. Olayotgan odam. Ha. Mashina urib ketyapti, yotibdi bu rasmga olyapti uni. Kelib yordam berish uniga. Hayotining so'nggi daqiqasini kechirayotgandir balkim. Rasmga olyapti. Shu rasm olib, momentalni boshiga aytdimki, bu vahshiyona, bunaqa rasmlarni ko'pini ko'rdim. Yuvarshadi aytdimki, bu inson emas. Bu etiliki aqli, idrokli, imonli odam emas bu. Amerika Qo'shma Shtatlarining Virginia universiteti professorlari buni kasallik deb atashdi. Kasallik. Aynan shu shu turini. Nimaga kasallik? Bu yomon kasallik. Mana hozir qaranglar, kim uyiga bormanglar, kimniki bormanglar, navara bor, o'g'li bor, boshqalar bor. Kechpayt yo'q qatta. Kompyuter xonasida qotib o'sha narsani ko'rib o'tirdi. Yoki telefon. Yoki telefon. Dars tayyorlash avvalambor shunga kelishilikki, o'ydan tarbiyalab boshlash kerak. Yashing. Ana nima demoqchi edik? Ijtimoiy tarmoq qandaydir chegara qo'yish kerak deb o'ylaymanda. Nimagaki mana hozir oxirgi bo'lgan voqea videosi 10 xil variant, har xil variantda chiqib ketdi. To'g'rimi? Buni yosh bolalar ham telefonda ko'ryapti, boshqa bu bolalarning ko'zini qotiryapti. Vahshilikni targ'ib qiluvchi va yoxud shu oqibatlarga olib keluvchi bo'lgan video mahsulotlarni tarqalishini oldini olish bo'yicha ham bugun huquqiy mexanizm ishlab chiqilsa maqsadga muvofiq degan fikrni tashlayapsiz. Ya'ni ekspertimiz ijtimoiy tarmoqda filtr vujudga kelsin qaysidir ma'noda degan. Bunaqa fojiali voqeliklarga nisbatan demoqchilarda. Tup mohiyatiga qaraydigan bo'lsak, mana shu jamiyatni ildiziga bolta uradigan narsa bu mana shu mahallalardagi nosog'lom, noqobil oilalar. Ya'ni ularda o'sib borayotgan yoshlar deb aytishimiz mumkin. Bor. Shuning uchun ham butun mana shu jamoa vakolatli organlar bilan birgalikda mana shu oilalar bilan, alohida mana shu oiladagi farzandlar bilan bizlar ishlamas ekanmiz, yoshlar bilan. Mana shunaqa voqealar sodir bo'laveradi. Buni ildizida chunki ildizida mahallada mana shu nosog'lom, noqobil oilalardan kelib chiqyapti. O'sha sodir etgan jinoyatni sodir etganlar ham, masalan, o'sha faoliyatga aralashib qolganlar ham, jinoyatga aralashayotganlar ham va hokazolar. Masalan, qizlarni oladigan bo'lsak o'sha yerda, bu qizlar qanaqa oila? Hozirgi nosog'lom, noqobil oilalarda ota-onasini hurmat qilmaydigan, mana shunaqa ota-onasining gapini gap deb bilmaydiganlar mana shunday tungi klublarda, hattoki masalan ertalabki tong otguncha yurishlarda masalan bemalol yura oladi. Chunki ota-onasining gapi unga o'tmaydi va ular mensimaydi. Ikkinchi tomonda oladigan bo'lsak, yoshlar. Yoshlar lekin masalan mana yosh yigitlarda oladigan bo'lsak, ular hattoki yaxshi oilalarning farzandlari bo'lishi mumkin. Chunki bu klublarga albatta cho'ntagida puli bor, o'ziga to'q insonlar boradi, yigitlar. Bularni albatta ota-ona nazoratidan chetda qolgan. Ota o'z xizmat vazifasidir, balki o'zining ishidir, balki tadbirkordir, o'shanga mashg'ul bo'lgan va o'g'lini nazoratini
chetda qoldirgan. Hozir siz mahalla raisi sifatida fikr bildiryapsiz, to'g'rimi? Mahalla raisi sifatida. Jinoyat sodir bo'lgandan keyingina o'sha oilalar bilan mahalla ishlashi kerakligi esimizga tushib qolyapti. Nima uchun? Yo'q, bu narsa doimiy olib borilyapti. Bizlarda hozir unda mana shunday, mana endi 58 qarori bilan har bir oila aloqada o'rganilyapti. Misrboy aka, siz aytishingiz bo'yicha hammasi risoladagidek. Lekin mana shunday jinoyatlar yo'q, hamma joyda risoladagidek emas. Mana shuning uchun ham muammoni ko'taryapman. Muammoni yechimini topishimiz kerak. Mana shu yerdagi barcha mana huquqni muvozaa qilish organlari bilan birgalikda, deputatlar bilan birgalikda, bu faqat mahallaning ishi emas. Bitta faqat mahallaning ishi deb bochka aylanib aylanib faqat mahallaga borib taqilaversa, bunda bizlarda hech qanday natija ham bo'lmaydi, biz samara ham bermaydi. Bitta narsani to'g'ri tushunish kerak, mahalla raisi ayrim jamiyatimizdagi ayrim yoshlar, ayrim fuqarolar to'g'risida gapirmoqchi. Biz ham ayrim. Hammasi emas. Lekin hozirgi bitta narsani esdan chiqarmaslik kerak, mana internet. Internetni hech kim taqiqlab qo'ya olmaydi. Bu progress, bu kerak narsa. Mana tungi klublarda ham hech kim taqiqlab qo'ya olmaydi. Bu bo'ladi bu. Lekin bizda birinchi navbatda madaniyat, jamiyatda yurish-turish madaniyati, so'zlashuv madaniyati, ovqatlanish madaniyati, o'zini tutish madaniyati, kattaniga hurmat madaniyati. Bu hammasi bitta shu madaniyatsizlikda oqibatida bo'lyapti. Shu agar o'zini yurish-turish qoidasini bilsa, o'ziga katta pichoq olib yurishda nima keragi bor? Jamiyatda yurish-turish qoidalarini mensimaslik. Yoki bo'lmasam boshqa birontasiga yoki turtinib ketgani uchun pichoqlar. Mana hozir ekspertimiz aytdilar, bitta yelkasi turtinib ketgani uchun pichoqlagan. Ha, kechirasiz. Sizga shu tegib ketdim deb o'tib ketsa, u kechirdim siz desa hal bo'ladigan narsa. Bir og'iz so'z. Bir og'iz gap bilan. Faqat biz bitta narsani hozir mana shu biz aytayotgan tunda ishlaydigan klublarga o'rta me'yor yashaydiganlardan past kira olmaydi. Yuqori, o'rta me'yordan yuqori pog'onada yashaydigan bu ham kategoriya kiradi xolos. Bu ham fakt. Yetga kirganingizdan keyin kamida bitta o'tirgan stolingiz 300 ming, 400 ming so'm bo'ladi. Yo'q, bitta odamga deydi. Bitta odamga. Uni agar masalan o'rta me'yordan past yashaydigan fuqarolarning farzandlari u yerga kira olmaydi. Yoki bo'lmasam shunaqa oylik oladigan, shunaqa bir daromad kelib turadigan odamdan boshqasi yerga kira olmaydi. Keyin tungi klub, mana juda ko'p marta mana mahalla fuqarolar yig'inlari raislari bilan, faollar bilan bir juda ko'p reytlar o'tkazilgan. Etga birinchi so'rash kerak, etga kirgizadimi? Bitta tungi klubga kirish eng kami juda ham past me'yorda bo'lganiga 20 ming so'm bermasangiz ichkariga qo'ymaydi. Yoki 50 ming so'm bermasangiz. Militsiya xodimi boradimi, faol boradimi? Siz kimsiz? Mumkin emas deydi, etga kira olmaysiz etga. Chunki u tadbirkorlik subyekti. Ha, u tadbirkorlik subyekti, keyin uni nimasi securitylar qo'ymaydi etga axronasi. Yuqorida mana mahalla raislari gapirgan ko'p gaplar ma'naviyat, ma'rifat, milliy qadriyat, analarimiz to'g'risida gapiryapmiz-ku. Ana shu tungi klublarni doimiy mijozlari va yoxud u yerga qatnashi mumkin bo'lgan kategoriya uchun bu so'zlarimiz naqadar yaqin? Naqadar yaqin. Hamma mavzuni ma'naviyat, ma'rifatga aylantirib olib kelishingiz mumkin. Lekin aslida lekin ularga yaqin emas. Asosiy mohiyati chetda qolib ketyapti bizda yana. Bo'lishi mumkin. Marhamat. Gapiryapmiz buni. Aksariyat shu klubga boradigan bolalar ko'rmaydi bu narsani. Ko'rmaydi. Mana Mirzo Ulug'bek tumani Hamid Olimjon mahallasida Qori Niyoziy ko'chasi bor. Irrigatsiya meliorasiya instituti bor. Yaqinda yangi do'konlar, yangi uylar, chiroyli hashamatli binolar qurildi. Ismi joylashgan joy yerli aholi bilan joylashgan. Men ayolman. Mana yoshim anchaga yetgan bo'lsa ham 15 yildan beri mahalla raisiman. Men shu klubga bemalol kiraman. Men kirib shu klubga kunduz-kuni kiraman. Kechga tomon kun botganda ham kirib chiqaman. O'zim ko'raman, qani nima bo'yapti? Xonalari qorong'i lekin. Qatta oshxona nima bo'yapti? Qandoq qilib? Ikkita erkak qorol, bitta ayol. Ayollar sumkasini tekshiradigan ayol turibdi, bu turibdi. O'zbek yigitlar bor, o'rus yigitlar ham bor, baquvvatgina. Lekin erkaklar ham agar mahallasida klub bo'lsa, kirsa kiradi. Chunki mahalla raisi o'sha hokimi, o'sha mahallaning hokimi. 5 kishiga oylik to'laydi. Mahalla raisiga to'laydi, sardorga to'laydi. Hozir maslahatchi mutaxassis bo'ldi. Hammasi oylik olgandan keyin
sardorlar bilan bizlar uchastkoylar birdamlikda ishlasak, bunaqa jinoyatlar kam bo'ladi. Kirish kerak deyapsiz. Kirish kerak, kunuz-kuni kirish kerak. Bilib-bilib kirish kerak, doimiy nazoratda chiqib deyapsiz, to'g'rimi? Nazoratda chiqish kerak. Chunki yonda mahalladoshlar, ayollar keladi. Bilib-bilib kechqurun janjal bo'ldi. Nimadir bor, xabar oling, tinchligimiz buzildi deydi. Man boraman, ayolman. Man kiraman o'sha yerda. Qani, nima qanaqa aroq quyibdi, qanaqa suv quyibdi, chilim chekibdimi? Chilim qo'shligi chiqarkan chilim chekmaydigan bo'lishdi. Chilim chiqadi. Hidini aytyapsiz-da, tutunib. Hidi kelarkan kechqurun. Chiqmasin dedi. Chunki yonida uchastkalar. Uchastkalar. Odamlar fuqarolar yashashadi. Na fuqarolar, ikki etajli uy ham, bir etajli, hammasiga o'z fuqarolar to'q. Mahalla raisi bizlar mana markazda turamiz. Azginda mana 5 ta odamga hukumatimiz pul to'layaptimi? Ishlash kerak. Dilbar opa, jinoyat bo'lmasligi uchun ishlash kerak. Har doim oylik oldingmi? Yurgin qo'lingni orqaga qilib, ertalabdan mahallani birro aylanib chiqsang, tinch xotirjamlik bo'ladi. Qarash kerak emas. Yuring, ishlash kerak. Chiqmadim. Oldin o'sha yigit kelgan bizning sinfimizga. Halok bo'lgan yigit. Kelgan, qirg'izishmagan. Sabab? Sabab qo'lida quroli bo'lgan. А, уши 2 хафта олдин келганда бўлганми? 2 хафта, уши ўлимидан 2 хафта олдин ман бордим. Демак, шу шу каби такрорлик бўлган экан. Кирганда кейин киргизишмаган у йигитни. Чақириб бер деган чақирмаган. Шундай ҳам кетган. Нима қилиш керак? Ҳозир ҳамма ерда гап ёшлар ичида жиноят кўп деяпти. Ким ёшлар билан ишлаяпти? Аниқ. Тўғри, режалар бор. Яхши-яхши тасдиқланган режалар бор, лекин ким уни охиргача етқизяпти? Қоғозда қолиб кетяпти. Masalan, men o'zim deputativ faoliyatimda yaqinda Sergelida menga iltimos qilishdiki, yo litseyga yoki bo'lmasam bir kollejda bir kirib chiqish qilib bering dedi. Siz ko'p universitetda ishlagansiz, vohigaza yoshlar bilan tajribangiz bor. Xo'p dedim, aytinglar menga dedim. Telefon qilishdi, Abjamil aka, agar iloji bo'lsa, bizda bitta koyka degan o'quv maskani bor. Bu maskan bitta O'zbekistonda Haliga axloqi buzilgan, ko'chada yurgan, hech kimi yo'q, ota-onalari uzoq yerga pul topgan, ketgan, qamoqdan chiqqan, mashinalarni hammasini yig'ib o'sha koyka o'qitibdi. Bu Janubiy Koreyani patronaj bilan bo'yotgan narsa. Endi kirayotganimda aytishdiki, shu yerga kiring dedi, xo'p dedim. Aytishdiki, agar mabodo sigaretni og'ziga olib, stulni bir tepib chiqib ketsa hayron bo'lmang, bu tik kontingent shunaqa dedi. Hayron bo'ldim. Keyin xullas men ma'ruzani boshladim. Bir soatga mo'ljallangan edi. 3 soatga cho'zilib ketdi. Sabab bolalar shunchalik chanqoqligini sezdimki, bular bilan ishlanmayapti. Men 11 yil maktabda o'qituvchi bo'lib ishlaganman, jismon tarbiyadan. Bizi Bektemirda Chashma mahallasi bor. Bu lo'lilar mahallasi. U mahalla ham o'qiydi. O'sha Chashma mahallani bolalarini juda ham aqllisi bor. Juda ham yaxshisi. O'shalarga men savol berganmanda, nimaga sanlar bunaqasa, bular bunaqa desa, bularni oilasi o'zi shunaqa degan. Ha, demak, o'sha ichida ham yaxshisi bo'lar ekan va tarbiyasiz ham bo'lar ekan. Janjal to'polonchisi. Bularni oilasi o'zi shunaqa, onalari shunaqa degan. Bu o'sha meni savolimga javob, bu yerda muhim oila. Oila tarbiyasi. Sizning fikringizcha oila. Oila tarbiyasi. Oiladan mahallaga chiqadi, mahalladan keyin ko'chaga chiqadi, keyin jamiyatga boradi. O'z-o'zidan oiladan yugurib borib o'tga chiqib qolmaydi. Nazoratda bo'lgan bola har doim tarbiyali, aqlli. Jamiyatga qarab shakllanadi. Mana ichimizda mana hozir yoshlarimiz ham bor. Aynan biz bilan birga o'tirishdi. Garchi masalan uchun sportchi bo'lishsa va yoxud intellekt sohiblari bor yoshlarimiz ichida. Ammo lekin keling mana mana shu ukamizga yuzlaneylik. Bugungi kunda siz oldingizda yo'l turibdi. Ikkita yo'l. Bittasi o'zingizni ustingizda ishlash, o'qish, jismoniy mashg'ulotlar qilish orqali o'zingizni, tanangizni, sog'lig'ingizni mukammallashtirish. Ikkinchi yo'l mana hozir yuqorida gaplashgan yo'limiz. Siz qaysi yo'l tanlagan bo'lardingiz? Menga qo'yib berishgan shu birinchi yo'lni tanlagan bo'lardim, chunki o'zi o'sha o'zini ustida ishlab, trenirovka qilib, mashg'ulotlarga borib yurgan boshqa klublarda yoki boshqa boyaga janjallarga aralashib, o'ziga muammo orttirgan boshqa. Javob bunaqa bo'lishi aniq edi. Dilshod aka, keling endi xolis inson sifatida fikr bildiring. Tungi klublar yoshlar uchun kerakmi?
o'zingizni fikringiz xolis bo'lsin, iltimos. Siz yoshlarni nomidan gapiryapsiz. Uni faqat minus negativ tarafi yo'q. Uni plus taraflari ham bor o'ziga yarasha. Sog'lom fikrling, xolis baho bering. Mening fikrimcha, men masalan 21 yoshga kirgan bo'lsam, bir marta ham tungi klubga bormaganman. Oshna og'aynlaringizdan eshitgan bo'lishingiz mumkin. U endi tungi klub u bolaga endi muhitga yaradi. O'sha o'rtoqlarini oldidagi odam qanaqa bo'lsa, o'shunaqa bo'ladi-da u. Sportsmen o'sha yutuqqa erishish uchun o'sha holatda unga aql kerak. Unda kuch bo'lgani bilan, uni jismoniy holati juda kuchli bo'lgani bilan, unda aql bo'lmasa, u musobaqada yenga olmaydi. Dalil isbot tariqasida bir ma'lumot kiritib ketmoqchiman. Haqiqatan ham o'shanga halok bo'lgan Kenjayev Jamshid Yakubjon o'g'liga tan jarohat yetkazgan o'sha Avrum 898 kafe tungi klubida qo'riqchi, norasmiy qo'riqchi bo'lib yashovchi, Samarqand viloyatida tug'ilgan Qilich Shodali G'ulomjon o'g'li Muqaddam O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi 3-qismi D bandi bilan jinoyat javobgarlikka tortilgan bo'lgan. Bu qanday bu javobgarlik? Xuddi shunday holat boshqa shaxsga nisbatan tan jarohati yetkazish oqibatida u shaxsning og'ir tan jarohati olishiga va kelgusida nogiron bo'lib qolishiga olib kelgan holat. Oldin masalan joyiga chiqib, o'sha haqiqatan norasmiy xodim ishlayapti yoki ishlamayotganligini aniqlash uchun qonuniy bizda nima bo'lmaganda, masalan, asos bo'lmagan. Bu yildan boshlab masalan Soliq kodeksiga o'zgartirish kiritildi. Bizga chiqib haqiqatan xodim rasmiy yoki norasmiy xodimligini aniqlash uchun bizga vakolat berildi. Shu 37 ta yirik tungi klublar bo'yicha xodimlar soni ham o'tgan yilgi mos davriga nisbatan shu nazorat tadbirlari boshlanganligi natijasida 153 taga oshganda. Bu narsalar endi boshlandi, bu yildan boshlandi. O'sha vaqt o'tishi bilan bu narsa o'zini ta'sirini beradi. Qonuniylashtirish sekin-sekin ko'payib boryapti bu xodimlarniki. Yangragan fikrlardan shu ma'lum bo'ldiki, eng asosiysi bugungi kunda oilada ma'naviy muhitni, to'g'ri tarbiyani targ'ib qila olmas ekanmiz. Mahallamizda, ko'chamizda, shahrimizda bo'layotgan voqeliklarga befarq ekanmiz. Albatta, hech qanday taraqqiyotni yangi mezonlari to'g'risida gapirishga hozircha ma'naviy haqli emasmiz. Demak, kim yoshlar ittifoqi ham mamlakatimizning barcha institutlari ham yoshlarni tarbiyasiga bugungi kunda yanada jiddiyroq va faolroq yondashishlari bu davr talabi. Menimcha shunday. Ya'ni har bitta shaxs jamiyatdagi har qanday tashkilot a'zosi bo'ladimi yoki shunchaki fuqaromi, bo'layotgan voqelikka sog'lom fikrlab, ochiq ko'z bilan qarash kerak va baho har doim xolis bo'lishi kerak. Albatta. Mana shu nuqtada ko'rishuvimizga yakun yasaymiz. Biz mana shu kabi masalalarni, bundan-da qiziq masalalarni muhokama qilishda esa davom etib boramiz. Biz ko'rsatuvimiz orqali qarama-qarshiliklarni yuzaga keltirmaymiz, balki ularga oydinlik kiritishga harakat qilamiz. Demak, navbatdagi dasturlarimiz orqali sizlardan ko'rishgunimizcha omon bo'ling azizlarimiz deymiz. Xayr, salomat bo'ling. Ko'rishguncha.